Mana qolibimiz razmeri 30 ga 14 gipki kamin oboyni kesishga mo'ljallangan. Tayyor oboyimizni qo'yamiz. Razmeri 60 ga 1. Joylab olamiz joyiga. Sekin astalik bilan kesish stanogiga tiqamiz. Oboyimizga chiqqan qolib, mana razmer 30 ga 14 razmerimiz tayyor. Chok-chokga to'g'ri keladi. Chokka to'g'ri keladi. Bundan boshqa qoblarimiz bor. Har xil razmerda 14 ga 60, 33 ga 22 va 9 ga 24. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana boshqa xizmatlarimiz ham bor, stanoklar bor bu yerda, svililniy stanok, tokarniy stanok, frezerniy stanok. Har qanday xizmatlar bo'lsa, beraveramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerimizni yozib qo'yamiz.